Yengil vazn toifasida UFC kamari sohibi Habib Nurmagomedovning keyingi raqibi Toni Ferguson emas, balki Saint-Pierre bo'ladi. Bu haqda Habibning menejeri Ali Abdulaziz ma'lum qildi. Men Habib xohlagan janglarni tashkil qilaman. Shundan kelib chiqib aytishim mumkin, Habibning keyingi raqibi Saint-Pierre bo'ladi. Ferguson istayotgan narsani bizdan ololmaydi. Men Habibning keyingi jangi uchun qo'ng'irog'ini kutyapman. Menimcha Habib hamda Saint-Pierre o'rtasidagi jang juda qiziq va muxlislarga manzur bo'ladi, dedi Nurmagomedovning menejeri.